Assalomu alaykum aziz muxlislar va yangi kirgan mehmonlar. Ortiq Jo'rayev kanaliga xush kelibsiz. Bugungi sonimizda arzon texnikalar bo'ladi. Yo'qsa bitta-bitta like bo'lsangiz, yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Esingizdan chiqmasin, reklama xizmatlari uchun telefon nomerlarimiz balanda. Qani ketdik birinchi texnikamiz bilan. Buni bilmadim-ku, lekin mana bu bolani mahoratiga tan berdi. Jishnavanda bo'lak o'xshaydi. Ana endi uyingizni hammanikidan chiroyli qilib, eng chiroyli lessensalarni uyingizga quydirmoqchi bo'lsangiz, Qo'ylig'ul Namanganlik bratlarni telefon raqamlarini qoldiramiz. Siz istagan yerga, siz xohlagan vitga, siz istagan turdagi любой xil lessensalarni quyallar. Sizga yoqadigan narxlarda O'zbekistonning любой chekkasigacha borib, kelishilgan narxlarda ajoyib qilib lessensalarni qurib beradilar. Xohlasangiz shunga o'xshagan lessensalarni uyingizga quydirmoqchi bo'lsangiz, akamizning telefon raqamlari pastda, telefon qilib bemalol narxlarni qanaqa vitdagi qildirmoqchisiz, hammasini telefonda aytib bersangiz bo'ladi, tortinmay telefon qiling. Ana endi yaxshi uchkali soliq MT82 so'ragan akalar uchun Namangan viloyatidan bo'ladi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan MT82 traktori sostenasi ideal, hamma joyi yangiday holatda, motorlar qilingan, rullari gidravlika, biron joyda biron aybi yo'q. O'g'an odam maza qilib minadi, biron joyda biron xarajat qilmaydi deyaptilar. Ideal holatdagi texnika, prosta pul zalor, o'sha uchun sotamiz dedilar. Narxiga kelsak 135 million, yana kami bor. Kelishtirib beradilar traktorcha ideal holatda, ichlarigacha daje tuning qilib, soz qilib taqlangan. Ana endi Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidan Zo'r Sostenadagi 3 kolesolik T28 traktori sotiladi. 1987-yilda ishlab chiqarilgan, motor korobkalari hamma joyi remontdan chiqqan. Balonlari yangi, idealni holatda. Shu traktorimizga ko'rib o'tirgan kultivatsiyasi bilan birga qo'shib beriladi. Kultivatsiyani ham holati super holatda, hammasini komplekt, 35 million yana kami bor, kelishtirib beraman deyapti. Если что traktorni polni zapchas qilib ham sotaman deyaptilar. 3ta balonni yangi, 3ta balonga 10 million, orqasidagi kultivatoriga 13 million deyaptilar. Qolgan zapchaslarni hammasini telefonda aytib eshitamiz. Kimda qanaqadir shu T28 ga zapchas kerak bo'lsa, если что telefon qilsin, hammasini telefonda aytib eshitamiz. Xohlasin komplek, xohlasin adelni zapchasga ham topshiraman deyaptilar. Telefon nomerlar pastda, telefon qilishingiz mumkin. Ana endi traktorni kattasi, traktorni yangisidan bo'lsin degan obunachilarimiz uchun Buxoro viloyati Olotdan mana shu yerda ko'rib o'tirgan Class Arion 630 traktori sotiladi. 2013-yil ishlab chiqarilgan, 6000 soat ishlagan traktor, hamma joyi radnoy, hamma joyi ideal holatda, bir qo'l minilgan texnika, super sostenada, daje balonlari o'zinikali deyaptilar, ko'p minilmagan, super sostenadagi garantiyalik texnika, yana videolari bor, ko'rib baholaysiz. Narxiga kelsak 55 ming dollar deyaptilar, kami bor, kelishtirib beradilar, aytiladigan narxlari realni olaman deganga realni narxlarini kelishtirib beradilar. Telefon qiling qolgan ma'lumotlar. Ana endi Namangan viloyati Chustdan universal kultivatsiya va agat ochadigan ajoyib holatdagi mana shu yerda ko'rib o'tirgan agregatlari sotiladi. 60 ga 70 ga ishlatsa bo'ladi, o'g'it beradiganlari hammasi ishlaydi deyaptilar. Shunga o'xshagan kultivatsiya qidirib yurgan bo'lsangiz, telefon raqamlar pastda, narxini 15 million deyaptilar. Bu aytiladigan narxi yana kami bor, kelishtirib beradilar. Ana endi Surxondaryolik bratga mana shu yerda kultivatsiyani ustidagi 3ta o'g'it beradigan bankasi kerak ekan. Kimdadir shunga o'xshagan narsani sotmoqchi bo'lsa, akamiz telefon raqamlarini qoldiramiz. Qashqadaryo Surxondaryo oralig'ida bo'lsa, vapcha atlishni bo'ladi, bor bo'lib keladim, narxlarini kelishib deyaptilar. Sotmoqchi bo'lsangiz, telefon raqamlar pastda, bemalol telefon qilib narxini bemalol o'zlar bilan aytib bersangiz bo'ladi. Ana endi traktor tortadigan pashta hamma agregatdan bo'ladi. Qashqadaryo viloyati Mirishkordan bitta-bitta hammasini aytib, narxlarini aytib o'tib ketamiz. Qani ketdik, mana shu yerda ko'rib o'tirgan suv bochkasi sotiladi. 3 tonnayi 200, balonlari hamma joyi butun, biron joyida biron aybi yo'q deyaptilar. Narxi 4,5 million, kami bor, kelishtirib beradilar, telefon nomerlar
Hasta bo'ladi. Ana endi bu akamizni yana ikkita agregatlari bo'ladi. Qani ketdik. Mana shu yerda ko'rib o'tirilgan selkalar sotiladi. Ikkovini ham sostenasi zo'r. O'zingizga keraklisini borib tanlab olishingiz mumkin. Bittasini narxini 5 million deyaptilar, bittasini narxini 4 million deyaptilar. O'zingizga keraklisini borib tanlab olishingiz mumkin. Narxlarni yana kamaytirib beraman. Ana endi bu akamizni 3-chi agregatlariga ham yetib keldik. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan dori sepadigan apparat 600 litrlik deyaptilar. Hamma joyi yangida ishlashga tayyor, biron joyda aybi yo'q. Narxi 12 million kami bor kelishtirib berildi. Ana endi 4-chi agregatga ham yetib keldik. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan graderlik kepen ko'p obunachilarimiz so'ragan edi. Xuddi ko'rib turganingizdek holatda narxi 4,5 million. Bularni hammasi aytiladigan narxlari kami bor kelishtirib beradilar. Bundan tashqari 5-chi agregatlari ham bor. O'q arg'i oladigan ajoyib holatdagi kapatil bo'ladi. Buni ham narxini 4,5 million deyaptilar. Hammasini aytiladigan narxlari kami bor kelishtirib beradilar. Bundan tashqari bu akamizda oxirgi agregatlari qo'lli tilichkalar uchun setka komplekt hamma narsasi bor. Atiga 2 millionga beraman deyaptilar. Telefon qiling, narxlarni hammasini kamaytirib kelishtirib beradilar. Telefon raqamlar pastda bo'ladi. Ana endi Toshkentda Zangotasidan Toshkentlik bratlar ham layklarni bosib, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, kommentariyalarni qoldirish esingizdan chiqmasin. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan gidravlikski mini buravoy sotiladi. Soqqa topadigan, bomba qilib pulni topib beradigan apparat agregat bo'ladi. 2013 yil ishlab chiqarilgan yangi olodik dedilar. 2-3 yil ishlatdik, o'shandan beri ishlatadigan odam yo'q. Garajga turibdi, hamma joyi yangiday holatda deyaptilar. Telefon qilinglar, qolgan ma'lumotlarni o'zimiz telefonda beramiz dedilar. Narxi 11500 dollar, kami bor kelishtirib beradilar. O'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlarni buravo uchun bemalol telefonda olishingiz mumkin. Telefon nomerlar pastda bo'ladi. Ana endi avtobus so'ragan obunachilarimiz ham bormi? Qashqadaryo viloyati Mirishkordan ideal holatdagi ajoyib sostenadagi Isuzu avtobusi sotiladi. 2009 yil ishlab chiqarilgan, holati juda ham zo'r, hamma joyi ishlaydi. Biron joyda biron aybi yo'q. Yoqilg'isi metan ekan. Avtobusning tepasiga 5ta balon ustanovka qilingan dedilar. Hammasi super sostenada, dokumentlari ham joyida. Narxiga kelsak, bu ideal holatdagi Isuzuni 140 million deyaptilar. Bu aytiladigan narxlari kami bo'l, realni olaman deganga realni narxini kelishtirib beradilar. Ana endi Qashqadaryo viloyati kitobdan qani ketdik. Qashqadaryo layklarni bang'illatamiz. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan T28 shishakor akvarium traktori agregatlari bilan birga sotiladi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan tilichkasi chizilib bor. Hammasi qo'shib beriladi. Traktor yarim kalitda yonadi. Biron joyda biron xarajat yo'q deyaptilar. Narxi 27 million kompligiga yana kami bor. Kelishtirib beradilar akamiz. Rossiyskiy nomerlari pastda, Telegram, WhatsApp bor. Bemalol bog'lanish mumkin. Ana endi samarqandlik bratlar ham layklarni bang'illatib qo'yamiz. Ko'p obunachilarimiz Zil Samosvalli zo'ridan bo'lsin degan akalar uchun 1980 yilda ishlab chiqarilgan mana shu yerda Zil Samosval sotiladi. Yoqilg'isi metan, 6ta 50 tallik balon ustanovka qilingan deyaptilar. Hamma joyi remont qilingan, motor, korobka, zadnimoz hamma joyi yangi, garantiya deyaptilar. Balonlarigacha daje yangi ekan. Narxi 8000 dollar bu aytiladigan narxi. Kami bor kelishtirib beradilar. Pul zalurligi uchun sotiladigan texnika. Ana endi mini kombaynlardan chiqaring degan obunachilarimizga qani ketdik. Surxondaryo viloyati Denovdan surxondaryoliklar layklarni bang'illatamiz. 2008 yilda ishlab chiqarilgan bu mini traktorimiz hamma joyi yangiday deyaptilar. Motorda umuman rasxod yo'q, jatkasi 3 metrlik deyaptilar. Olib ishlatish kerak, soqqani qilish kerak. Tamom dedilar. Bu ajoyib kombaynchamizni narxi 20 ming dollar bu aytiladigan narxi realni olaman deganga kami bor kelishtirib beradilar. Telefon qiling, narxlarni telefonda aytib eshiting. Obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapkasi, любой sotiladigan uyingizda keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor. Reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab turibdi. Любой payt tashlang, biz chiroyli qilib reklamalaringizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni juda ham tez chiqaramiz. Boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizani kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm donalarimizni tashlash usul etmasdan uyingizga klient borib o'tiradi. Sotinmay bizani kanalga tashlang, texnikalarimizni biz bang'latib, chop qilib chiqarib beramiz. Texnikalaringiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, o'moqchi
bo'lsangiz, videoni pastida podpisata degan tugmachamiz bor, qizil uchani bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Laiklarni bang'illatib bo'lsin, kommentariyalarni yozing. Bugungi sonimizni shu texnikalar bilan yakunlaymiz. Hammalaringizga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Salatda bug'doy pishganda, paxta terimi kelganda, salatga qo'ying, salatga qo'ying, salatga.